Assalomu alaykum qadrli anglag'uvchilar. Misrlik yozuvchi Muhammad Ahmad Jadul Mavlaning Qur'ondagi qissalar nomli kitobini o'qishni davomlashtiramiz. Sulaymon alayhissalom. Sulaymon alayhissalom va ayol podshoh Bilqis. Allohning payg'ambari Sulaymon alayhissalom ibodat murosimi o'tkazib, Allohga texmi yaqinlashish uchun Yerusalimda bir o'rda bino qildirmoqchi bo'ldi. Uzunga qolmay ajoyib saltanatlik, ko'rkam bir o'rda qurilib bitdi. O'rda qurilishi bitgandan keyin u ko'ngli aromiga tushib dedi. Allohning huzuriga kirish marosimini o'rindash uchun u yana bir qo'shin tashkilladi. Bu payg'ambar mushu mashhur joyning yo'linishini bilmoqchi bo'ldi. U nazr-chiroq va qurbonlik qiladigan narsalarni to'liq tayyorlab, jiddiy otlanib Yamanga berib Sanoga kirdi. Su manbalarini izlab, tog' o'nkurlarini tekshirib nihoyat zo'r kuch sarf qilgan bo'lsa-mu, hech qanday natijaga erisholmadi. Sulaymon alayhissalom u yerdan tezla ayrilib, su manbasini ko'rsatib beradigan Hupubni izladi. Lekin bunda qushni uzoqqa topolmay g'azablanib, uni o'ldirishga qasam qildi. Ammo uzun o'tmay Hupub uchib kelib, izzat ikrom bilan Sulaymon alayhissalomning ixtiyoriga berilgan edi. Payg'ambar uningga kangchilik qildi. Hupub Sulaymon alayhissalomga mundoq dedi: "Men bir ishni ko'zatdim. Uni sen o'z bilimlaring bilan tushunib ketanmaysan. Podshohlik saltanating va kuch-qudrating bilan uningga yetanmaysan. Men ko'zatgan bu ish shu qadar sirliqki, ilgari sen uni anglab boqmagan." Odamni qiziqtiradigan bu gap Sulaymon alayhissalomning g'azabini bosdi. Uni bu sirni bilishga tashna qildi va oldiratdi. U Hupubdan zodi nima ish ekanligini aytib berishni talab qildi. Hupub mundoq dedi: "Mening bilishimcha, Saba viloyatiga bir ayol podshoh hukmronlik qiladi. Dunyodagi hamma narsa uningda bor. Uning yana nihoyat katta bir taxti bor. Lekin shayton ularning ichiga singib kirib, ularning hidoyatga mengishiga to'sqinlik qilyotdi. Men bu ayol bilan uning fuqarolarining Allohga emas, quyoshga cho'qinayotganligini ko'rdim. Ularning bu gumrohligidan bek qo'rqdim. Ular shuhratlik ham kuchlik, ular hammani bilguvchi Allohga cho'qinsa nihoyat to'g'ri bo'ladi. Faqat yakkigona Allohli ulug', shoni shavkatli taxtning egasidir." Sulaymon alayhissalom bu gapni anglab cho'chigan bo'lsa-mu, beorom bo'lib ketmadi. U Hupubning talabiga udul javob bermay mundoq dedi: "Sening yetkizgan xabaringning rost yoki rost emasligini isbotlash uchun biz uni bir qur o'ylab ko'raylik. Mubodi avval sen aytgandek ashundoq bo'lsa, sen bu xatimni ularning shahriga olib borgin. Ondan ma'lum bir yerda turib xatning javobini kutgin." Hupub Sulaymon alayhissalomning xatini elib ayol podshoh Bilqisning davlatiga qarab uçdi. U yerga borgandan keyin ayol podshohning bir narsa o'ylayotgandek bir holatda turganligini ko'rib xatni uningga topshirib berdi. Ayol podshoh xatni elib uningga yozilgan xat Sulaymondan bo'lib, nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Uningda sizlar menga haqoratlik qilmanglar. Mening oldimga taslim bo'lgan holda kelinglar degan jumlalarni ko'rdi. Sura Naml 30-32 oyatlar. Ayol podshoh o'rdidagi amir umara, vazir vuziralarni yig'ib, ahvolni ularga aytdi. U o'zining ishonchisini bildirish uchun imkoniyatning boricha ularning ko'nglini yasadi va ularni chora amal ko'rsatishga undadi. Ular: "Bizda qurolmi, jasoratmi bor? Sizning amringizga tayyormiz, amr qiling" deyishdi. Ayol podshoh ularning Sulaymonga qarshi turishiga moyil bo'lib, urushni tashabbus qilganligini ko'rib, ularga qoida mundoq dedi: "Eng yaxshi chora Sulaymon bilan kelishish. Sog'lom aql egasi uchun kelishish hammadan a'lo tadbirdir." Ayol podshoh shuni sagaklik bilan tunib yetdiki, tarixda o'tgan podshohlar bir joyni istilo qilgandan keyinla u yerning madaniyatini xarob qilgan, azizlarni xorlagan, xalqni oyoq osti qilgan edi. Ayol podshoh mundoq dedi: "Men podshohligimni saqlab qolish uchun elchi avatib Sulaymonga eng qimmatli narsalarni sovg'at qilaman. Shu sovg'atimning kuchi bilan uning muddaosini bilib olaman." Ayol podshoh avatgan elchi Sulaymon alayhissalomning o'rdisiga kelib, ajoyib hayvatlik, ko'rkam manzaralarni ko'rib hang-tang qoldi.
Salopatlik Sulaymon alayhissalom kelgan elchini xushallik bilan qabul qilib, elchining kelishdagi maqsadini tafsil o'qishdi. Ondan elchidan "Orqangdagi kishilarning qo'lidagi nima?" deb so'radi. Xizmatkorlar ib kelgan oltin kumush, unchi marjon, yoqut, go'har qatorliq ajoyib asl narsalarni ishga qo'llab tutib, marhamatli payg'ambarning xushal qabul qilishiga intizor bo'ldi. Sulaymon alayhissalom o'zining pokligi va mardonligini ifodalab, elchiga mundoq dedi: "Sen bu sovg'atlaringni elib ket. Alloh taolo menga mo'l ne'mat, bayoshatlik ato qilgan. U menga yana donolik va podshohlik baxsh etdi. Buningga har qanday aql egasi musharraf bo'lib boqqan emas. Mendek bundoq martaba egasi qandoqmi xushomat qilib ib kelgan pul-mol va oltin kumushga qanoatlanib qilib, haqiqatni targ'ib qilmay tura olasin. Bo'ldi, qaytib ketinglar. Biz sizlarga g'olib qo'shin evatib, sizlarni shoni shavkatli o'rninglardan haydab tushiramiz." Elchilar qaytib berib ko'rgan anglaganlarni podshoh Belqisga ma'lum qildi. Podshoh buni anglab, "Biz amal qilib bo'ysunib, uning chaqirig'iga tezdan ovoz qo'shayli" dedi. Sulaymon alayhissalom ayol podshoh Belqisning kelib bayat qilmoqchi bo'lganligidan vaqt bo'lib, oldida turgan majlis ahliga "Qaysinglar ular kelib bayat qilib bo'g'icha, Belqisning taxtini mening oldimga olib kelalaysizlar" dedi. "Sizlar majlisni oxirlashtirib o'rinlardan turib bo'g'icha, men uning taxtini olib kelalayman. Bu ishga mening qurbatim yetadi" dedi jindan bo'lgan ifrit. "Men taxtni ko'zingni yumib ochqicha olib kelalayman" dedi ko'pni ko'rgan, kitobdan ilm berilgan bir kishi. Sura Naml 39-40 oyatlar. Sulaymon alayhissalomning ayol podshohning taxtni olib kelish orzusi amalga oshdi. U mundoq dedi: "Bu egamning menga qilgan bir iltifoti. Alloh taolo mushu ish orqali mening Allohning himmatiga rahmat etquchi ekanligimni muayyanlashtirdi. Kimki bu iltifotni pok deb hisoblaydi ekan, Allohga rahmat etadi. Kimki Allohning iltifotidan yuz o'raydi ekan, u bu dunyodami, oxiratnimi qo'ldan berib qo'yadi. Alloh taolo hammani bilguchidir." Sulaymon alayhissalom lashkarlarga yana: "Sizlar taxtning shaklini o'zgartirib boshqacha qilib yasanglar. Qani ayol podshoh to'niy olamdi yo'q" dedi. Belqis yetib keldi. Biraylan uningdan: "Bu sening taxtangmi?" deb so'radi. U bu taxtga Saba zaminida varislik qilgan edi. Lekin hozir uning oldida turgan taxt o'zgarib, chiroyli yasalgan edi. U ikkilangan holda: "Mening taxtimdek turdi" dedi-da o'diqib ketdi. Sulaymon alayhissalom oq aynakdan bir o'rda yasashga buyruq tushirdi. Ondan Saba viloyatining ayol podshohini qabul qildi. Ayol podshoh bu o'rdani ko'rib, hamma yer suv o'xshaydi deb ko'nglikini ko'tarib, ikki pochiqini ichib maqdi. Sulaymon alayhissalom uningga: "Bu poqiroq o'rda, buni aynakdan yasagan" dedi. Bu so'z ayol podshohning fikrini ichib, dilini yayirtibdi. U birdilla o'shiga kelgandek bo'lib, mundoq dedi: "Ey egam, men bir mahal tuyuq yo'lga kirib qilib, sana sig'inmay, mehr shafqatingdan mahrum qolibdiman. Men qorong'u zulmat ilkiga kirib qilib, sening nuringdan neri turibdiman. Hozir men Sulaymon alayhissalomga bayat qilib iymon keltirdim. Men sana sodiq bo'laman, sana bo'ysunaman. Sen eng shafqatlik va mehribondirsan." Sulaymon alayhissalomning aql parasti. Davud alayhissalom Bani Isroil podshohining taxtiga o'ltirib, kishilar o'ttirsidagi talash tortishni tugatdi. Da'vo ishlarini hal qildi. Ularning turmushiga ko'ngil bo'lib, ittifoqligini kuchaytirdi. Kishilar uningga ko'nglidagi gap so'zlarini aytadi, u ishlarni odillik bilan hal qiladi. Uning o'g'li Sulaymon alayhissalom 11 yoshga kiribla aql farosat jihatda dadisidan eshib ketdi. Davud alayhissalom qerib ojizlab qoldi. Kishilar uning o'lib ketishi vaqtini faraz qilishadi. Shundaqdimi u kundalik ishlarni bo'shashmasdan bir taraf qilib, taxt varisiga ko'ngil bo'lmoqda edi. U bolalarga qarab ko'nglida: Sulaymonning yeshi kichik bo'lsa-mu, bilim va aql farosati ulardan ustun. Aqllarga qaraganda puxta, ishlarni bir taraf qilishda keskin, yiroqni ko'ra oladi deb o'ylaydi. Davud alayhissalomning yashinib qolganligi uni Sulaymon alayhissalomni chiniqtirib, o'zining kuch-quvvatini oshirishga majburlaydi. Sulaymon alayhissalom dadisining har xil chegish masalalarni
qonun bo'yicha qanday hal qiladiganligini o'rganib olish uchun doim dadisi bilan birga bo'ladi. Bir kuni o'rniga 2 kishi kirib keldi. Ulardan biri "Men ziroat tergan edim. Ziroatlarim kishilarning zo'qini keltirgudek o'xshagan edi. Men ziroatlarimni o'rishga tayyorlayotgan chaqda bu odam podlarini to'simay ziroatlarimga qo'yib berib, butunlay yigizib bo'pti" dedi. Padining egasi hech qanday e'tiroz bildirmadi. Oxiri padining egasi ziyonni to'lab berishga hukm qilindi. Davud alayhissalom ziroatning ziyinini qo'y bilan to'lash, uning bilan qolmay bexastalik qilib padini qo'yib bergan padichini jazolash kerak deb hukm qildi. Sulaymon alayhissalom Alloh taolo uningga aql farosat va ilm berib, uni bu tafsilotlarni inchiki o'ylanib olish, podshohlik taxtiga texmo yaxshi varislik qilish imkoniyatini yaratib berdi. O'ltirgan o'rnidan dasturib, xaloyiqqa o'z qarashlarini bayon qildi. U dadisi chiqargan hukmning ancha odil bo'lmaganligini ko'rsatdi. Kishilar uning g'ayrat shijoatidan hayron qilishib, uning hukmini jimjit turib kutishdi. Sulaymon alayhissalom mundaq dedi: "Padini dehqonga topshirib berish lozim. U qo'ylarni seg'ib ichsin, to'l olsin, yo'nglardan foydalansin. Padining egisi yer terisin. Ziroat uni padlar qarab qolgan chog'dagi holatga kelganda, padimo o'z egisiga, yermi o'z egisiga qaytsin. Mushunda hal qilinsa, hech qaysining haqqi bir-birida qolmaydi. Eng odil, eng muvaffaq va eng to'g'ri bo'lgan bo'ladi." Bu Sulaymon alayhissalomning dadisining eng yaxshi varisining tunji qitim o'zini ko'rsatishi edi. Sulaymon alayhissalom dadisining shohlik taxtida. Sulaymon alayhissalomning yosh qurami texi podshohlik toji kiyishga yetmasimi, dadisi Davud alayhissalom uni yanala o'zining izbosari xalifa qilmoqchi bo'ldi. Davud alayhissalomning Abu Salam ismli bir o'g'li bo'lib, u qovul, xeyli ko'p issiq sovuqlarni beshidan o'tkazgan edi. Lekin taxtda o'ltirish uningga nasib bo'lmadi. U taqdirning bundaq o'rinlashtirishidan bakmi norozi edi. Shunga u qarshilik ko'rsatmoqchi bo'lib, dadisi bilan inisiga hujum qildi. U keyingi oqibatning qandoq bo'lishidan qat'iy nazar taxtni qo'lga keltirish uchun kurash qilmoqchi bo'ldi. Abu Salim bir mezgil Bani Isroilga yaqinlashib, ularning talash-tortish, majra ishlarini hal qilib berdi. U Bani Isroildan foydalanib, o'z planini amalga oshirmoqchi edi. U har jihatdan atrofli tayyorlik ko'rib olgandan keyin dadisining darvozasiga kelib, dadisini izlab kelganlarni to'sib, cho'ng-kichik ishlarning hammasini o'z oldiga tortib hal qilishga boshladi. Bu hol Bani Isroilda u qobiliyatga o'xshaydi, dadisining iltifotiga erishgan bo'lsa kerak, deydigan xato tuyg'u paydo qildi. Abu Salim mushundaq chora bilan kishilarni o'ziga moyil qilishga, ularni o'z tashabbusiga itoat qildirishga urindi. Abu Salim o'zining hilm-fikrini amalga oshirish uchun har jihatda tayyorlik ko'rdi. U Davud alayhissalomdan Gaydona degan yerga berib ibodat qilishga ruxsat qilishni talab qildi. Shuning bilan bir chaqda Bani Isroil orasiga bu xabarni yetkazishga nurg'un oyg'oqchi evatib, ularni kanay ovozini anglagan aman Abu Salimning atrofiga to'planib, uning podshoh bo'lishini kutib turishini buyurdi. Kim mushunda qilsa, shu yaxshilik ko'radiganligini aytdi. Kishilar ansizchilik ichida qoldi. Ko'chalarda odam mijildaydi. Poytaxtda eg'ir parokandachilik yuz berib, hamma narsa vayron bo'g'ili tasliq qoldi. Davud alayhissalom bu ishdan xabar tepib intayin achchiqlangan bo'lsa-mu, lekin g'azabini besib olib, atrofidagi kishilarga: "Biz qochayli. Bizda Abu Salimning ko'tirgan to'polonga taqobil turg'idek mador yo'q", dedi-da, lashkarlar bilan puhrolarni boshlab, Iordaniya daryosidan o'tib, Zaytun teg'iga chiqdi. Hammaylar tang hungirab yig'lashdi. Ba'zilar umidsizlanib Davud alayhissalomga topitana qildi. Hatto uni tilladi. Jonga tegadigan bu ochiq so'zlar uni qattiq azobladi. Ilgari bu odamlar uningga sodiq edi. U ichingan ham qayg'urgan holda ularni to'sib, "Mendan og'rinmanglar. O'g'lim Abu Salimdan boshqa har qanday kishi podshohlikka yaraydi", dedi. Davud alayhissalom kichik beyillik bilan Allohga talmurib, Allohdan o'zini hozirgi holatdan qutuldirib, qayg'u alamdan xalos qilishni talab qildi. Abu Salim dadisini haydab chiqargandan keyin poytaxtga kirib taxtda o'ltirdi.
Davud aleyhisselam özünün emir umralarını Ebu Salim bilen görüşke evetmekçi boldu. Ular meniş aldıda Davud aleyhisselam ularga köpürek başqa turup, çare tedbir işletip, imkoniyatning boricha o'g'lining hayotini saqlab qilishni topiladi. Lekin taqdir bu rahimdil dodining orzusi bo'yicha bo'lmadi. Bu amir umrolar Abu Salimni ko'rish bilan uni o'ltiribdi. Shuning bilan parokandichilik tinjib, kishilarning ko'ngli amin topdi. Padişahlık Davud aleyhisselamның qo'liga o'tdi. Keyin yana Sulaymon aleyhisselamga miros qilindi. Sulaymon aleyhisselam padişahlık taxtiga o'ltirdi. Allah Taala onunğa katta huquq va nihoyat zo'r shon-sharaf berdi. Shamolmi uning qo'mondonligiga shartsiz bo'ysunadi. Sulaymon aleyhisselam uchar qushlarning ovozidan uning ma'nosini tushunadi. Ularning tilini biladi. Shu vajidan u nurg'un yaxshilikqa erishdi. Allah Taala onunğa yer ostidagi miskollarni bayqay oladigan o'tkir ko'zni ato qildi. Usti miskala misdan har xil saymon yasab, teriqchilik ishlarini yaxshildi. Devi parilar uning orzusi bo'yicha o'rdi bino qildi. Naqsh chekib, guldek yo'g'on patnos va puxta qozon yasab berdi. Sulaymon alayhissalom Davud alayhissalomning hukmi va taxtiga varislik qildi. Allah Taala uningga mislsiz huquq berdi va uningga uchar qushlarning tilini o'rgatdi. Shaytonmi uningga xizmat qilishga majburlandi. Shamolnimi uning amriga bo'ysunishga buyurdi. U uchar qushlarning so'zlashganligini anglab, uning ma'nosini kishilarga aytib beradi. Bir kuni Allohning bu payg'ambari inson, jin, devi pari va uchar qushlar qatnashgan majlisga keldi. Sulaymon alayhissalomning lashkarlari bir parcha tashlandiq oq yerdan o'tib, cho'mili jilg'isiga kirdi. Sulaymon alayhissalom yiroqdan bir ona cho'milining bu qitimqi majlisdan noit qo'rqqanligini, lashkarlarning oyoq ostida qilib, uvisining vayron bo'lishidan ansirganligini ko'rdi. Sulaymon alayhissalom bu ona cho'milining boshqa cho'mililarni: "Ey cho'mililar, Sulaymon alayhissalomning cho'ng qo'shinlari tarafidan bilmay dastlab ketishdan saqlanish uchun hammanglar uvanglarga kirib olinglar" deb ogohlantirganligini anglab qoldi. Sura Naml 18-oyat. Sulaymon alayhissalom ona cho'milining gapini anglab, tabassum qilib kuldi va Allohning iltifoti bilan o'zining bu tilsimlarni tushunish iqtidoriga ega bo'lganligiga shukr etdi. U yana ona cho'milining uning payg'ambar ekanligini bilganligidan va payg'ambarlarni Alloh taolo yaratgan boshqa maxluqotlarga ziyon zahmat yetkazmaydi deb qarg'anligidan nihoyat hayron qoldi. Sulaymon alayhissalom Allohga o'zining minnatdorligini qabul qilishni iltijo qildi. Bo'libmi Allohning o'ziga alohida mahorat ato qilib, savobli ish qilish uchun sharoit yaratib berganligiga, uning ishlariga hidoyat yo'lini aniq ko'rsatib berganligiga tashakkur etdi. U Allohning uni asorat kuni yaxshi bandalar qatorida qabul qildiganligiga hamd sano etdi. Diqqat berganinglarga rahmat.